afg'onistonda keskinlik va zo'ravonlikning avj olishiga yo'l qo'ymaslik shuningdek afg'on mojarosini siyosiy yo'l bilan tartibga solishni xalqaro hamjamiyat tomonidan har tomonlama qo'llab quvvatlash masalarida bugun nafaqat mamlakatimiz balki markaziy osiyo shuningdek dunyo hamjamiyatining pozitsiya va yondashuvlari mosdir toshkent uch aeroporti bortiga yuzlab insonlarni jamlagan havo kemasi barchaning qalbida hayajon bir biriga yo'l bermayotgan va javobi mavhum savollar kindik xoni to'kilgan vatani o'z uyi mol mulkini tashlab kelgan qo'shnilarimizni odatdagidek traplarda kutib olmadik qalblarda umidsizlik iztirob va havo haqida so'zlayotgan ko'zlarga boqdik hech bir kalomsiz anglash mumkin bo'lgan kechinmalarga to'xtalmadik zero niyatimiz ularning yaralarini tirnash emas aksincha ularga malham bo'lish edi o'zbekiston respublikasi hukumati milliy qonunchiligimiz asosida evakuatsiya qilishda o'z ko'magini ko'rsatmoqda aeronavigatsion yerdagi va boshqa turdagi xizmatlarni ko'rsatish individual himoya vositalari bilan ta'minlash aeroportning uchinchi terminaldan bino ajratish evakuatsiya qilingan chet el fuqarolari uchun havo kemalarini ajratishga yelka tutdi o'zbekiston germaniya tomoni esa evakuatsiya qilinadiganlarning sanitariya gigiyena qoidalari amal qilinishini nazorat qilish vazifalarini zimmasiga oldi ayni paytda toshkent aeroporti tranzit vazifasini o'tayotgani bois afg'onistondan kelganlarning harakatlanishiga ruxsat berilmaydi germaniyaga toshkentdan yo'lovchi reyslar orqali olib ketilguniga qadar evakuatsiya qilinganlarning hech biri shaharga chiqmaydi o'zbek xalqiga o'zbek millatiga katta rahmat bizlar oldindan ham o'zbekistondan kelganmizlar ammo bundan kelganimiz yo'q bunday kelishimizni sababi afg'onistondagi vaziyatdan bo'lyapti bizlar ko'p qiyinchilik bilan chiqdik keldik buyerga bizlar jiddiy minnatdormiz o'zbek davlatiga bizlarni mana bundoq ochiq ko'ngil bilan kutib oldilar sharoitlar hamma narsa hozir bor ovqat bor tibbiy xizmat bor bolalarga xizmat bor hamma sharoitlar bu yerda bor urini uchun bizdan katta rahmat deymiz germaniya qurolli kuchlarining harbiy transport samolyoti afg'oniston poytaxti qobul shahridan toshkentga germaniya afg'oniston va yevropa ittifoqi qarolarini evakuatsiya qilmoqda ularning maqsadi aniq va topshiriq bajarilishiga jiddiy kirishilgan ya'ni toshkent va qobul o'rtasidagi havo ko'prigi qobulda xavfsizlik holati bunga imkon berguniga qadar evakuatsiyaning jadal davom ettirilishi ta'kidlangan bag'ri keng va mehmondo'st xalqimiz esa ularni xush kelibsiz deya qarshi oldi o'zbekiston ham bu borada yana bir tashabbusga yelka tutdi germaniya federativ respublikasining mamlakatimizdagi elchixonasi buyurtmasiga asosan o'zbekiston havo yo'llari samolyoti o'z bortiga evakuatsiya qilinganlarni olib maxsus reys germaniya sari parvozni amalga oshirdi afg'on zamindagi tinchlik fuqarolarning osoyishtaligi mintaqadagi xavfsizlik o'zbekiston uchun har doim dolzarb ahamiyat kasb etib kelgan bu jarayonni qo'llab quvvatlash borasidagi say harakatlar xalqimizni ogohlikka chorlayveradi